Aleyküm assalom. Yaxshi mısınızlar? Soğat qolmayapsizlar? Yo'q. Qani? Mening farangas. Soğat qolmasligi uchun. Xo'p. Qiz bola soğat qolmasligi uchun topib berish kerak bo'ynilarini qizim. Xo'p. Bugun, demak, Sirg'ali tumanidagi 305-chi maktabda ulug' shoiramiz O'zbekiston xalq shoiri Halima Xudoyberdiyeva ijodi bo'yicha dars o'tamiz. Bu vazifa oldida men juda ham hayajondaman, sababki dars o'tish, dars berish bu juda katta bir mas'uliyat deb o'ylayman. Qani endi hozir bir harakat qilib ko'raman va bolalarimizga ma'qul bo'ladigan ustozimizni ijodini bor mahabbat bilan ochib beradigan bir harakat qilaman shunaqa bir dars o'tishga lekin keyin mana o'quvchilarimiz o'zlari baho berishadi. Ketdik. Aleyküm assalom. Aziz bolajonlar, yaxshimisizlar? Kayfiyatlar a'lomi? Bugun sizlar bilan, demak, adabiyot darsida ulug' shoiramiz, meni ustozim va men kabi ko'p ijodkorlarning ustozi, adabiyotimizda katta maktab yaratgan shoiramiz, O'zbekiston xalq shoiri Halima Xudoyberdiyevani ijodi bo'yicha bugun sizlar bilan suhbatlashamiz. Sizlarga zerikarli bo'lmaydigan, iloji boricha Halima Xudoyberdiyeva haqida bilmagan, sizlar bilmagan qirralar bilan dars o'tishga harakat qilaman. Avvalo bir narsani ta'kidlashni istardim. Men, demak, mana shu ulug' shoiramiz Halima Xudoyberdiyevani yonida 22 yil davomida shogirdi bo'lib, xuddi farzandi kabi o'zlari ta'kidlagandek, yonlarida yurgan inson bo'laman, shogirdlari bo'laman va Halima Xudoyberdiyeva bilan onam bilan qanday munosabatda bo'lsak, biz shunaqa munosabatda bo'lganmiz. Buni aytishimga sabab ijodkorlar, umuman mashhur odamlar haqida har xil tasavvurlar, gaplar yuradi, bilasizlar. Hozir men sizlarga iloji boricha Halima Xudoyberdiyevani haqidagi asl haqiqatlarni anglatishga harakat qilaman. Yana bir narsa, mana shu yigit-qizlar o'zlaringiz ham Halima Xudoyberdiyeva she'rlarini yodlagansizlar-a? Biladiganlar bor-a? Sizlar qanchalik bilasizlar Halima Xudoyberdiyeva haqida? Qancha eshitgansizlar? Yaqindan bilib boshladinglarmi? Yo, mana shu masalan uylaringda ham onalaring aytgan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Qaranglar, Halima Xudoyberdiyeva deganda birinchi o'rinda xalqimizni xayoliga va umuman tasavvuriga muqaddas ayol qo'shig'i bor, bilasizlar-a? Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Hammamiz jo'r bo'lib aytamiz. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Qaray, qanaqa chiroyli qo'shiq bo'lgan. Buni birinchi Halima Xudoyberdiyeva 30 yoshlarida yozgan bu she'rni. Ana shu she'rlarni O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev qo'shiq qilgan. Va butun xalqimizni qalbini egallab olgan, ayniqsa ayollarimizni. Bizni onalarimiz Halima Xudoyberdiyeva she'riyatini oshig'i bo'lib, mana sizlarni onalaring ham. Sizlar yaxshi gaplashsanglar otalaring, onalaring bilan Halima Xudoyberdiyevani juda ham yaxshi bilishadi. Keyin o'sha onaginam dorilomon kunlar keldi, shafaqlari oldim. Mana sizlarni adabiyot kitoblaringa kiritilgan bu she'rlari. Bu ham hamma birdaniga Halima Xudoyberdiyeva she'ri ekanligini bilishadi. Va shu kabi 20 ga yaqin she'rlari qo'shiq bo'lgan, juda yaxshi bilasizlar sizlar. Aytsam eslaymiz hozir. Endi sizlarga albatta hamma narsani demak, debochasi bor, bu bolalik. Halima Xudoyberdiyeva Sirdaryo viloyatining Boyovut tumanida tavallud topgan 1947 yil 17 may kuni. Halima Xudoyberdiyeva 1,5-2 yosh atrofida bo'lganda
onalari paxta dalasidagi o'qariq degan narsa bor. Sizlar shaharda bolalari bilasizlarmi yo'qmi? Qishloqda bolalar yaxshi biladi. O'qariqdan zaharlangan suv ichadi. Va o'sha suv ichini, demak, odamni zaharlangan suv baribir o'ldiradi-ku odamni. 35 yoshida Halima opamning onalari olamdan o'tadi. Juda katta fojia bir narsa, qarang-da. Halima Xudoyberdiyevani onalari o'tgandan keyin xolalari, demak, Qarshigul onamiz o'zlarini parvarishiga oladi. Va Halima opam har doim aytardilarki, men hech qachon yetimdek katta bo'lmadim. Chunki onamiz xolani qo'lida katta bo'ldilar. Va onamni men 1.5 yosh, 2 yosh bo'lgan bo'lsam ham, onamni juda ham yaxshi eslayman dedilar. Men hayron bo'lganman-da, Halima opamdan so'raganman, qanday 1.5 yosh, 2 yoshda ham eslashim? Men bilmayman, meni tasavvurimda onam qolgan dedilar. Va xolamni qo'lida men baribir o'sha yetimlikda azoblarini ko'p ko'rmadim. Hech o'zimni bir yetim qizday his qilmadim. Yaxshi ulg'aydim degan gapni aytganlar. Va lekin shunday bo'lsa ham baribir o'zini onasidan ayrilgan, uni o'sha katta istirobda o'zi yetarli bo'lgan. Uni voyaga yetish uchun katta shoir bo'lib shakllanishi uchun va 7-8 sinfda o'qiyotgan paytlarida yo Halima Xudoyberdiyeva she'rlar yozib boshlaydi. Demak, sizlardan ham kichkina paytidan she'rlar yozib boshlaydi va she'rlari tuman gazetalarida chiqib boshlaydi. Shunda Sharof Rashidovni hammamiz eshitganmiz, Sharof Rashidov asarlarini ham sizlar adabiyotdan o'tsanglar kerak, menimcha bilasizlar. Sharof Rashidovni nazariga tushadi Halima Xudoyberdiyeva. Sharof Rashidov bir she'rlarni o'qib qolatdan keyin bu yaxshi bir shoirga yetilib kelyapti ekan dedi. Mana qarang, ijodkorga, shoir zotiga e'tiborni muhimligi. Halima Xudoyberdiyeva o'sha paytda, demak, o'sha nimanir davlat rahbarini nazariga yoshligidan, o'smirligidan tushyapti va shunday holat bo'ladiki, Sharof Rashidov Halima Xudoyberdiyevani Toshkentda o'qishiga sababchi bo'ladi. Ya'ni qishloqda qolib ketmasin, Toshkentda kelib o'qisin deydilar va Halima Xudoyberdiyeva 69-yilda O'zbekiston Milliy Universitetiga jurnalistika fakultetiga kiradi va 72-yilda bitiradi. Mana shu davrda Halima Xudoyberdiyevani ilk kitobi, Ilk muhabbat degan kitobi nashr qilinadi 69-yilda. Xabaringizlar bor. Bitta narsa, adabiyot kitoblarida yozilgan Halima Xudoyberdiyeva ilk kitobida yo'q, boshqacha ovoz bilan kirib keldi degan fikr aytiladi. Haqiqatan ham Halima Xudoyberdiyeva o'sha To'xtasin Jalolov degan ulug' adabiyotshunos olimimiz aytganidek, hamma o'sha davrdagi shoirlarning ovozidan bir qadar baland bo'ladi ovozi Halima Xudoyberdiyeva, ya'ni yangicha uslubda kirib keladi. Masalan, deylik, sizlar ham o'zlaring bilimli, aliki wunderkind deymiz, ha, bilimli o'quvchilar, dugonalaring yoki o'rtoqlaring birdaniga yuzaga chiqadi-ku, ha? Masalan, deylik, zo'r matematika olimpiadasiga borsa, u yangicha bir nima bilan sizlar qabul qilasizlar. Xuddi o'shanday Halima Xudoyberdiyeva adabiyotda ana shunday ruh bilan kirib kelgan bo'ladi va bundan keyin Halima Xudoyberdiyeva Milliy universitetni bitirib, Moskvadagi oliy adabiyot kursiga o'qishga ketadi va 2 yil davomida Halima Xudoyberdiyeva u yerda katta-katta jahon yozuvchi shoirlardan dars oladi. Halima opam juda ham yaxshi eslaydigan va umrimni eng gullagan davrlari deb eslaydigan yillari ana shu Moskvadagi davriga to'g'ri keladi. O'sha talabalik davrlarini juda ham maza qilib eslardilar. Halima Xudoyberdiyeva mana qizlarimiz ayniqsa yaxshi biladi. Hamisha o'sha Moskvada ham o'zini libosi bilan ham, hattoki ko'rinishi bilan ham bizaga ham umrbod shunaqa saboq berdiki, Halima opam, bir davrga kirganingda u davr seniki bo'lsin. U davrda sen yaxshi nom qoldirib ket. Seni ketganingdan keyin davradagilar umrbod haligi ayol kishini yaxshi atir sepganda o'sha o'tib ketsa, voy, atirini hidi yaxshi ekan deymiz, ha? Ruhiyatingni hidi ham o'shanday bo'lsin. Yaxshilik qoldirib ket. Ha, Halima opam umrbod chehrasi ochiq. Hamisha hayotga kulib qaraydigan, garchi juda ko'p qiyinchilik ko'rgan bo'lsa ham. Shunaqa inson edilar. Va Halima opam o'sha nimada o'sha aliga menga aytgandilarki, Bella Ahmadulinalar ko'rganmiz. O'sha paytdagi ruslar shoirlar bor-ku, bilasizlar o'zlari yaxshi bilimcha. O'shanda Vaznesenskiylarni ko'rganmiz, Yevtushenkolarni ko'rganmiz deganda, endi rus adabiyotining vakillarini va butun dunyodan Moskva o'sha oliy adabiyot kursiga boshqa mamlakatlardan ham kelib o'qishganda, tatar yozuvchilari deyilgan o'sha boshqa bir o'zimizni qardosh Tojikiston, Qozog'iston hammasi
Moskvada yig'ilgan bo'lgan o'sha paytda ijodkorlar va adabiyot juda katta odamlarga ruh bergan o'sha davrlarda. U davrlarda odamlar she'rni shu qadar yaxshi ko'rganki, adabiyotga shu qadar intilgan va shoirni, ijodkorni shu qadar yaxshi ko'rganki, shoirlar ko'proq tanisizlar qo'shiqchilardimi? Qo'shiqchilar ko'proq tanisizlar. Lekin u paytlarda unday bo'lmagan, qo'shiqchi ham o'zining darajasida bo'lgan, lekin ijodkor shoir bir qadar boshqalardan balandroq, yuqoriroq muhabbat bilan yaxshi ko'rilgan. Chunki shoirlikda juda katta zahmati bor. Uni o'sha paytda endi avvaldan biz xalqimiz kitob o'qigan, kitobga oshno bo'lgan. Mana Halima Xudoyberdiyeva ham istaliklarini o'qinglar-da, uyimizda deydilar, har kuni mashrabxonlik bo'lardi. Otam deydilar, o'rtoqlari bilan o'tirishib o'sha nimalarni mashrabdan, xuvaydodan deydi, g'azallar o'qishardi degan gapdi. Va men o'sha joyda otamlarni tinglab deydi, uxlab qolardim deydilar-da, bolaliklarini shunday eslaydilar. Demoqchi bo'lganim, adabiyot aslida, hamisha shu gapni aytaman, adabiyot aslida juda ko'p narsadan muhimroq. Adabiyotni vazifasi ma'lum ma'noda faqat tarbiyali bo'l deyish emas, tarbiyalash. Siz kitob o'qigan inson baribir ham hayotga boshqacharoq qaraydi. Kitob o'qib o'zini rostlagan odamlar bilan, masalan, o'zlaring ham kitob o'qigan o'rtoqlaringa boshqacharoq kayfiyatda qaraysizlar. Undan salgina nima deydi, gohida cho'chpam turishlaring mumkin. U fikrli, u bilimli, bir qadam sizdan oldinda, ha, masalan-da. Demoqchi, bu odamlarni qo'rqitish uchun bilim olinmaydi, lekin bitta narsa bor. Agar adabiyot o'qimaydigan bo'lsak, bizani mana bu bo'layotgan, mana o'zlaring ham internetni kuzatasizlar, boshqa yomon holatlardan boshqa hech narsa qutqara olmaydi. Qachonki adabiyotni yaxshi o'qiydigan bo'lsak, adabiyot ruhiyatiga singsa odamni, o'shanda baribir ham ma'naviy, ma'rifiy muhit boshqacha bo'ladi. Shu joyda yana bir narsani aytay, oliy adabiyot kursida o'qiyotganlarda Halimpa menga aytib berganlar. Sharof Rashidov 2 marta Moskvaga boradilar. Shu borganlarida Halima Xudoyberdiyeva uchun borib o'qishi qanday meni qizimni deb o'sha bir o'sha dekanlaridan universitetda rahbariyatidan so'rar ekanlar. Va bitta nashriyot muharririga uchrashib, Halima Xudoyberdiyeva Moskvada 2 yil o'qidi. Endi uni bir ikkita kitob chiqmaydimi? Moskvada kitob chiqarish oson emas u paytlar, deydilar va Oq olmalar va Sadoqat degan kitobi rus tilida tarjima qilinib, Moskvada chop etiladi. Bu juda ham Halima Xudoyberdiyeva taqdirida katta o'zgarishlar yasaydi. Va Toshkentda keyinchalik yana qaytib kelganlardan keyin Moskvada o'qishlar bitirib, endi katta ijodkorlarni, katta davralarni, katta adabiy davralarni ko'rib kelganlardan keyin Halimpam yana ham boshqacha yozib boshlaydi. Ya'ni o'sha adabiyotdagi o'sha mezonlar yana ham yuqoriroq bosqichda olib boshlaydi Halima Xudoyberdiyeva. O'sha uchun haligi mana kitoblaringa kiritilgan she'rlari bor-ku, shunchaki yozmoq bu shoirga o'lim dedilar. Men shunchaki bir she'r yozmadim hech qachon dedilar. Shunaqa darajadagi bir katta shoir yetilib Toshkentga kelgandan keyin u paytda Saoda jurnalini bilasizlarmi, eshitganmisizlar? Saoda jurnalini onalarimiz kutardi. Bizni avlodimiz kutardi uyimizda. Qachon Saoda jurnali kelar ekan deb. Chunki Halima Xudoyberdiyeva 85-yildan 94-yilgacha 9 yil davomida mana shu jurnalda muharriri bo'ladilar. Ungacha kim muharriri bo'lgan? 65-yildan? Qani kim eslaydi? 85-yilgacha kim bo'lgan? Nimasi? O'quvchilarimiz Zulfiya xonim. Demak, Zulfiya xonim Isroilova mana shu Saodat jurnalini boshqargan bo'lgan. Halima Xudoyberdiyeva Zulfiya xonimning yonida 10 yillar davomida demak, muharrir o'rinbosari bo'lib ishlaganlar. Keyinchalik, demak, u kishi nafaqa yoshiga yetganlardan keyin Halima Xudoyberdiyeva Saodat jurnaliga bosh muharrir bo'ladi. U paytda Saodat jurnalini obro' e'tibori va adadi, ya'ni tiraji juda ham katta bo'lgan. Bugun hozir endi bosma nashrlarga munosabatlarimiz o'zgarib ketdi. Jurnal, gazetalarimizni kamroq o'qiyapmiz, to'g'rimi? Hammamiz internetga o'tib ketdik, lekin o'sha internet vazifasini Saoda jurnali, umuman jurnal gazetalarimiz yaxshiroq uddalagan o'sha paytda. Men hech esimdan chiqmaydi. Sizlarda maktabda o'qib yurgan paytlarimizda biz Halima Xudoyberdiyevani men kitoblarni yodlab olgan edim. Hurlik o'ti degan kitoblari bo'lardi. Yodlab olgan edim. Hamma she'rlaridan bilardim. Saoda jurnalidagi har bitta maqolasini o'sha yoshlarni Halima opam shunaqa g'amxo'r ediki, o'sha paytda endi chiqib kelayotgan, qarang-da, 85-yillar
dan o'sha 95-yilgacha bo'lgan ijodkorlarni juda ko'pchiligi Halimpamni ustoz deb biladi. Halima Xudoyberdiyeva ularning she'rlarini Savoda jurnalida berib borardilar. Salima Shura, Ishqobul Shukur, Sharifa Salimova, Dilfuza Shomalikova ularni nimasi shogirdlarini hammasi bugun o'zini bir yo'lini topgan, bugun adabiyotda, o'sha jurnalistikada, hamma sohada o'zini bir so'zini ayta oladigan ijodkorlar bo'lib yetishdi. Halimpam demak Savoda jurnalini muharriri bo'lish bilan birga 91-yilda biz qanday mamlakatga aylandik? Mustaqil mamlakatga aylanganimizdan keyin demak Halima Xudoyberdiyeva Jumhuriyat Xotin-qizlar qo'mitasining raisasi bo'ladi. Halima Xudoyberdiyeva juda ham jasoratli shoira sifatida, shijoatli shoira sifatida xalqimiz tomonidan e'tirof qilinadi. Buni do'sti ham, dushmani ham hamma e'tirof qiladi. Halima Xudoyberdiyeva mart shoira. Yaqinda ukalari Turg'un akam degan akamiz, ular Halimpamning ukalari bo'ladi. Yaxshi bir intervyu berdi Halimpam haqida ko'rsatuvda. Halima meni opam mart shoiri dedilar. Martlik bu Tumarisga o'xshagan martlikka, Qurbonjon Dodxoga o'xshagan martlik. Halima Xudoyberdiyeva she'rlaridan kimdir yod bilsa menga aytsinchi, o'sha martlikda ufurib turgan bir satrlarni kim menga aytib bera oladi? Qani? Kim she'rlardan yodlagan? Kim biladi? Qani aytingchi? Majnun tom ey Egip shoh, sen kimlarga sir ayting, baridan bo'ldim ogoh. O'n aytingmi bir ayting, siringni suvga solma, bargingdan g'am arisin. Bir siringni bilolmay, yosh dunyolar qarisin. Sening ko'zing yoshini hech kim ko'rmas, bir naysan, faqat ishqing yashirib mendek yig'lay olmaysan. Qarang-da mana shu satrlarda ham shunaqa jasorat bor-a, ko'zingni yoshini hech kimga ko'rsatma deydi. Shunchalik kuchli bu deydi. Bilasizmi, shunaqa bir hammamiz ideallarimiz bor-a? Hammaning ideali bor-a? Sizlarda ham ideallaring bormi? Kim masalan, kimning ideali ham kim nima deydi? Sizda ota-onangiz, yana kimda kim? Hammada ota-onasini ideal. Bu juda ham yaxshi holat agar ota-onasi ideal bo'la oladigan bo'lsa, lekin sizlarga ideal, ya'ni mana shunday bo'lishni istardim deydigan shaxslar kerak baribir ham-da. Masalan, men Halima Xudoyberdiyeva deb bo'lishni istaganman. Va orzularim ham shunga asoslangan. Halima Xudoyberdiyevani ko'rish, u qadar katta ijodkor bo'lish, xalqinga sevimli bo'lish, u yozgan daqiqa asarlar yozish meni orzuyim bo'lgan. Halimpamga men sizlarda paytlarimda xat yozardim-da. Hozir 9 sinflar-a. Men 8 sinfligimda Toshkentga kelganman. Halima Xudoyberdiyevani ko'raman deb. Halima Xudoyberdiyeva u paytda juda ham katta lavozimlarda bo'lgan, kirish qiyin bo'lgan. Yonlarga men kira olmaganman. Ketganman qishlog'imga qaytib. Lekin Toshkentga bir kelib ketganimda o'zida menda nimalar o'zgargan. O'sha adabiyotga qarashlar, boshqa ko'proq kitob o'qish kerakligi, suhbatda bo'lganmiz endi Halimpam o'zlari bilan bo'lmasa ham nimalar bilan, o'rinbosarlari boshqalar bilan va ko'p-ko'p xatlar yozardim. Qarangki, u paytlarda Halimpamni vaqti bo'lmagan va men Toshkentga 95-yil kelganimda Halimpam allaqachon uyda o'tirgandilar. Demak, ishga chiqmasdilar va Halimpam 22 yil davomida men qachon borsam eshigi ochiq odamga aylandilar. Demoqchi bo'lganim, sizlarni orzular yetaklab yuradi. Hozir shunaqa yoshdasizlar sizlar. Halimpam ham shu orzu qilgan, katta shoir bo'lishdi. Ha, katta xalqni, katta ijodkori bo'lishdi, o'sha orzulariga erishgan baribir ham. Qanaqa to'siqlar bo'lmasin, qanaqa tazyiqlar bo'lmasin, baribir orzulariga erishgan. 2017-yilda muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning o'zlari Halima Xudoyberdiyevani shaxsini, she'riyatini juda ham yaxshi bilganlari uchun el yurt hurmati ordeni bilan taqdirladilar. 70 yilligini respublikamizda keng nishonladilar. Undan oldin aytadilarki, Halimpam baribir oldimizda yaxshi kunlar bor bo'lam derdilar-da menga. Qarang, qanaqa she'rlari bor. Hozirlan bir shiddat shaxt kelayotir. Yo'lda sinmas ko'k daraxt kelayotir. Vatan deb atalgan qadrgohlarda bayroqday xilpirar vaqt kelayotir dedi. Qarang-da, ana shunday bayroqday xilpiraydigan davra 2017-yilda 17-mayga to'g'ri keldi. Halima Xudoyberdiyeva haqiqiy shoirday yashadi. Haqiqiy shoirday yozdi, haqiqiy yosh shoirday ketdi. Buni hamma e'tirof qiladi. Chunki
shoir bo'lib yashash oson emas. Halima Xudoyberdiyeva o'zini taqdiri misolida adabiyot ayol kishiga ham, ayniqsa erkaklarga ham og'ir yuk ekanligini ham ko'rsatib bera oldi. Mana shu vatanni o'zida Halima aytadilar-ku bir she'rlarda. Nayinki ko'tarsa xalq, ko'ksingdan itarsa xalq. Peshonang namakob talx, sho'rda ham hayqira olsang, go'rda ham hayqira olsang, demakki sen shoirsan dedi. Qarangda qanaqa go'zal she'rlar. Adabiyotni, umuman she'rni dedilar umrlarining oxirlarida menga aytgan gaplari. Juda ko'p narsadan ustun qo'ydim bolam dedilar. Menga farzandlarim ham aziz, oilam ham aziz. Ko'rgan lavozimlarda ham ko'rdim, hamma narsani ko'rdim. Hamma narsa bir taraf, lekin yaxshi ham she'rga yukungan ekanman. Meni she'r ko'p narsadan qutqardi dedilar. Qarangda, har qanday she'rda ham odam taqdiri bo'lar ekanda, ijodkor taqdiri bo'lar ekan. Halima aytadilar-ki, inshaalloh bo'lsa umr vafosi, men xalqimning suyanch tog'i bo'larman. Nodiraning qayta kelgan sadosi, turk turamning qo'ng'irog'i bo'larman. Qarangda qanday go'zal. Halima Xudoyberdiyeva buni qachon yozyapti? Halima Xudoyberdiyeva bu she'rlarni 45 yoshlarda yozyapti. Lekin shu she'rlarni tantanasi qachon bo'lyapti? 70 yoshlarda bo'lyapti. Ya'ni kim o'sha Vaznesenskiyni juda ham rus shoiri Vaznesenskiyni juda ham zo'r gapi bor. Insonni shoirni taqdiri o'zi aytgan gaplariga qarab yaqinlashib boraveradi deydi. Qarangda, yana bir narsani alohida ta'kidlashni istardim. Halima Xudoyberdiyevani o'sha she'rlarini hammasini o'qiganlaringda jasorat, shijoat, kurashchanlik, xalqsevarlik mana shu fazilatlaring uyg'onadi o'zlaringda ham. O'zlaring ham balandlashgandek his qilasizlar-da. Halima yana bir she'rda aytadilar-ki, qarang, sotqin qadamlardan toptaldi bog'im. Bo'lding ko'kragimning hech ketmas dog'i. Yo Rab, ertaklarda bo'lar edi-ku. Qandoq bir aylanib sen bo'lding yog'i. Men desam tishimda tishlab yuribman. Ko'ksimda ilonni ushlab yuribman. Inshaalloh, kimni himoyalab suyab yopkaysan. Sen ham undan bir kun ilon topkaysan. Boshqa niyatim yo'q dedilar. Halimpam nimani kechira olmasdi, bilasizlar? Halima Xudoyberdiyeva xiyonatni kechira olmas edi. O'sha umrlarining oxirida bergan intervyularda ham aytadilar, bu dunyoda men hech kimga xiyonat qilmaslikka harakat qildim. Toza ruh bilan yashashga harakat qildim. Masalan, xiyonat katta ma'noda, bilasizlar? Do'stga xiyonat, oilaga xiyonat, sevgilingga xiyonat, vatanga xiyonat, omonatga xiyonat, to'g'ri aytyapsizlar. Mana shu xiyonatni hech qachon, umuman insoniy xiyonatni har qanday turini Halimpam hech qachon kechirmaganlar. Shogirdlar xiyonati, boshingiz tushganda ketadigan odamlar bor-ku, do'stlar xiyonati hech qachon kechira olmaganlar. Shuning uchun ana shunday she'rlar yozilgan. Halima Xudoyberdiyevaning she'riyatidagi yana bitta chiziqni alohida aytaman, muhabbat mavzusi. Halima Xudoyberdiyevaning Begim sizni tabiat raso qilib yaratgan. Shu she'rlari, demak, sizlarning kitoblaringa kiritilgan ekan. Men seni topgandim deb boshlanib qiza bilish kerak. Men seni topgandim, ammo yaxshi qol. Yaxshi qoldi sen ham ko'rishguncha emas. Bu quyosh hali ko'p ol bo'ladi, ol. Bu oy ham umrimga ko'p qiladir qasd. Qani, davom etira olasizlar? Men nima demoqchiman, qarangda. Men seni topgandim, ammo yaxshi qol. Nechog'lik ayta olasiz shuni? Topgan odamingizni o'sha paytini o'zida ammo yaxshi qol deya olasizmi? Ayolning qalbini, sabrini, qudratini ko'ryapsizlarmi? Men seni topgandim, ammo yaxshi qol. Chunki o'sha yo'llarimiz bitta emas ekan o'ylasam deydi. Chunki sen men dedilar she'rlarda aytadilar. Laylidek sevdim seni, lekin sen Majnundek seva olmading. Qarangda, ayol qalbini nidolarini qarang. Yana har kelishni mangu visolding. Har ketishni mangu ayriliq. Ketma, bir pas yonimda qolding. Boshlanmoqda yangi ayriliq. Yo suvga har
boshimga qorlar termulaman siz yoqqa o'ksib top-top mening ko'ksim qoqarlar g'ichir-g'ichir bosarlar ko'ksim o'z ko'z yoshim ichib to'laman yozda ivib qorda shamolda sizdan yiroqlarda o'laman tirilaman tag'in visolda yonib lahcha-lahcha o'taman tirilish kunlarin kutaman degan she'rlar bor Halima Xudoyberdiyevani bitta nimasi haqida aytmabman sizlarga dahshatli yoz degan turkumi bor osoyishta sham degan eng oxirgi kitoblari olib o'qinglar dahshatli yoz demak o'sha Halima Xudoyberdiyevani boshiga og'ir kunlar payt yozda tushganligi uchun dahshatli yoz deb qo'yilgan aytadilarki ko'z yosh bilan ivitdik nonni deydi shu qadar ko'p yig'ladik o'sha kunlarda deydi qarang dahshatli satrlar ko'z yosh bilan ivitdik nonni bu ham dunning bir qavatida pichirlading keldingmi jonim qamoqning tosh kravatida qarang aytadi qichsadi nedir terimni bilagimga nimadir toshgan ko'zi katta katta erimning tag'in kattargan mayuslashgan tongda yotlab qaytib kelaman o'rab chirmab kirchirlarini tongda dotlab qaytib ketaman uzolmadim zanjirlarini uzolmadim zanjirlarini deydilar bu she'rlarni hammasi mana shu eng oxirgi kitobga kiritildi ungacha bo'lgan kitoblarga kiritilmagan halimpamni muhabbat haqidagi o'sha she'rlardan birini mana adabiyot kitoblaringda kiritilgan demak 259 betmada 39 betmada mana darslikka begim she'rlari kiritilgan mana shu she'rni mana iltimos qilgan bo'lardim she'rni har bitta nuqtasini qanday yozilgan bo'lsa o'shanday yodlanglar xo'pmi birorta xato yodlasanglar keyin o'sha umrbod hosila anavda nima deydi naqshda yozilib qoladi xotiralaringga men sizlarda paytda o'qigan yodlagan she'rlarim yodimda hozir yodlasam tezroq esimdan chiqib ketib qoladi yoshingiz katta bo'lsa ham ertaga farzandlaringizga aytib berasiz nabiralaringizga aytib berasiz qarang qanday go'zal bir she'r bu nima deyiladi bu klassik she'r deyiladi halimpam aytadilarki shu kitobda yozilgana bilasizlar bu she'rni yozilishiga nima sabab bo'lgan deb savol berishganida nima deydilar halimpam o'sha ayol rivoyatda rashkdan hovlisini hamma yog'iga mix qoqib tashlattiradi o'sha mixni ustidan yursam oyog'im og'riydi qaytaman o'sha turmush o'rtog'im kimga uylanganini borib ko'rib azoblanmasdan o'tiraman uyimda deb o'ylaydi lekin nima bo'ladi ertalab turishsa hamma yoq qon bo'ladida u ayol hovlini bir burchagida demak o'lib yotgan bo'ladi shunchalik rashkdan muhabbatdan demak ayolni qiynalganini ayol qanday his qilishini muhabbatni va rashkni nima halimpa nima qilyaptilar bu she'rda ko'rsatib beryaptilar demak qaranglarda halimpam aytadiki o'sha mixni tig'ning zarbini sezmay yonib boraman men ishq zardobli sharobdir ichib qonib boraman deydilar mana shu buni deydi men o'sha sharobni deydi boshqa birovga tutmayman o'zim ichib boraman deydi birovga dardimni aytmayman deydida shunchalik va halimpam mana shu satrlar mana shu holat menga deydi shu she'rni deydi yozilishiga birinchi turtki bo'lgan deydi demak she'rni yozilishiga baribir sabablar bo'ladi ma'lum ma'noda ruhiy sabablar bo'ladi odamlar kimdir sabab bo'lishi ham mumkin bo'ladi halimpam bu she'rni shunday eslaydilar demak sizlar bitta narsani eslaringda tutinglar ertaga mana bu test savollarida ham universitetlarga kiradigan bo'lsanglar ham mabodo tushadigan bo'lsa har bitta qirrasi eslaringda qolsin masalan ertaga aytishlari mumkin sizlarga Halima Xudoyberdiyevani nogahon berib qo'yib bu husnni kamolni o'zi ham rashk hasadda to'lib to'lib yaratgan deganda nimani nazarda tutyapti degan savol berilishi mumkin sizlarga shunchalik xudo deydi sen shu qadar ko'rkamsanki deyapti halimpam shunchalik chiroylisanki deyapti xudo yaratib deydi shunchalik bir joziba bilan shunchalik bir muhabbat bilan seni yaratibdi deydi biz go'zal insonlar chehrasi go'zal insonlar ko'rganimizda shunday o'ylaymiz to'g'rimi qanchalik go'zallik beribdi yaratgan bunga deymiz o'sha narsani aytyaptilar halimpam qiya tushgan nigohni armonga yo'ymagaysiz qiya tushadi qachon nigohlarimiz qiya tushadi qani kim aytadi qizlar biladi bu narsani ko'proq qachon qachonki mundoqqina qilib sekin ko'zimizni qiri bilan qaraymiz shundoq qarasak sezib qolmasin deymiz nima uchun qilamiz buni biz mag'rurligimizdan qilamiz biz unga zor emasdek turamiz zor bo'lsak ham zor emas deydi muhabbat shunday yashaladigan tuyg'u Halima Xudoyberdiyeva o'zini she'rlarida shunaqa hayoliy muhabbatni nima qilyapti tasvirlayapti halimpam aytadilarki bir she'rida aytadilarda mana shu davrlarda yozilgan she'rlari
Sizge ışkım, sizge kargışım. Özge izlep menden tapmas iz. Bu dünyada menim bar işim sizge tüşmüş, bir sizge yalqız. Adaştım da yalğange yuydum. Işkıngizni kol silktim, bekar. Şaşıp gurur gül tacın kiydim, endi baştan alıp koymak ar. Endi dünya işin karanki, işk artıdan kul bularmış şah. Sevaman deyip sargayar rengim, sevmeyman deyip jim çekeman ah. Siz degende men sinmas tarman. Küte küte kuzum yol oyup, umrum boyu kargap otarman. Umrum boyu canımda suyup. Gerçi hıcran talhtan talhmaydır. Men içerdim bulgende ham kan. Kargışlarım sizni urgeydir. Sağınçlarım asraydı aman. Kanı kanı kaçırali şira. İkide tuyğun ortası yönü yaptı. Kargışlarım sizni urgeydir, sağınçlarım asraydı aman de. Ne öldürme yaptı, ne yaşatken koyma yaptı. Çünkü özü şokal etti. Muhabbatı ana şunu diye güzel numalar bilen tasvirlegen. Ajralıştık, kütar başın, kuzlarında ne gəm. Merdim tutma kuzin yaşın, tamçısıge arzımam. Ne kün sal deyin sen başımge, bu kanday işq, kayfraq. Arzumaysan ko'z yoshimga men ham yig'layman biroq dedilar. Qarang qanchalik rost oshiq odamni she'ri? Rost mashuqan she'rida bu. Odam qanchalik mard bo'lishi kerak bu narsalarni tan olishi uchun. Sen ham ko'z yoshimga arzumaysan, lekin men ham yig'layman dedi. Muhabbat shunaqa bir sehrli tuyg'u-da. Ko'zing yoshiga men ham arzumayman dedi. Lekin sen ham yig'laysan dedilar. Qarang qanaqa go'zal narsalar. Halima Xudoyberdiyevani yana sizning kitoblaringizga demak darsligingizga kiritilgan bir she'ri bor. Buni hammamiz nimadan bilamiz? Qo'shiq bo'lib uyimizda yangraganidan bilamiz, ha? Qani? Onaginam, dorilamon kunlar keldi, shafaqlar ol. Qayon boqsang, shaylanishar va sozlashar tor. Olcha gulun ko'zlaringga surtasan behol bu kunlarga. Yetkenler bor, yetmeyenler bor. Şer nafaqat onaga, butun hayotga muhabbat. Ha? Halbuki biz hozir aytamiz-ku, sizlarga nima beryapti bu? Bu sherni o'qigan sari motivatsiya beryapti. Sizlarga ruh beryapti. Hayot go'zal ekanligini, faqat qora ranglar emas bu dunyoda, yorug' ranglar, kamalak ranglar borligini his qilyapsizlar. Yana bir narsa aytadilar-ki, bugun deydilar, qorli kunlar bilan ketsin dilingdagi g'ash. Dilingdagi g'ashliklar, qayg'ular qorli kunlar bilan ketsin. Chunki deydi, bugun alvon nima? Lola rang qoplamish bugun dunyoni deydi. Bu qaysi faslga ishora berilyapti? Bahorga berilyapti. Demak, bahor qaysi fasl bizga nimani eslatadi? Hayot baxshlikni eslatadi, yangilanishni eslatadi. Yana aytadilar-ki, Halima Xudoyberdiyeva, bog'laringda yetilgusa har mevali shoh rizqdir bizga, rizqi doim dil ilinchlikdir. O'g'lonlaring kelar ana ochishib quchoq, o'g'il qizlar meva qadar bir shirinlikdir dedi. Bir bog'ga o'xshatyapti farzandlarni. Sizlarda masalan-da, keyin yana bir joyda aytadilar, o'zing tortma davralardan el chorlaganda dedi. Qarang qanaqa oddiy o'zbekona, ayniqsa biz qishloqda katta bo'lganmiz, bizani onalarimiz juda ham tortinchoq. Onalar qaysi shaharda bo'lsa ham, nimada bo'lsa ham ona uni maqomi hech o'zgarmaydi-yu, lekin qishloqda onalari yana ham tortinchoqroq bo'ladi, bilasizlarmi? O'sha bir davralarga kirib borishga, bir yangi ko'ylak kiyib, bir yangi ro'mol mundoq o'rab bir davraga kirib borishga uyalganlar. Nima uchun uyalganlar u paytlarda, bilasizlar? Meni manida o'zimdan ko'ra kambag'alroq, yupunroq dugonam yoki qo'shnim yangi ko'ylak olmadi. Men nega uni xafa qilib, uni ko'nglini og'ritib, men yangi kiyim kiyishim kerak. Qarang, qanday xalqimiz qanaqa bo'lgan. Halima Xudoyberdiyev bu narsani ham singdirib ketyapti. Halima opamning she'rlarida, Halima Xudoyberdiyevaning she'rlarida o'zbekni milliy qadriyatlari yashaydi. Har bir she'rini o'qing-da, Halima opamning otlar tupuri bor deydi. Ha, ana adabiyotshunos aytadi-da, Halimaning she'rlarida otlar tupuri bor deydi. Haliki otdi deydi. Qamchi bilan deydi, ha, chavandoz yigitlarda ovozi bor deydi. Ha, ko'rganmisizlar nimani? Ko'pkarlar ko'rganmisizlar? Hozir yigitlar mashinani haydab, shu qilib o'tib ketadi-yu. Bu holat nima emas? U paytlarda otlar
Moshinani vazifasini otlar bajarganmi? Lekin moshina minish emas, otni minish yigit uchun nima bo'lgan? Dunyoni ziynat. Halimpa istaliklarida yozganlarda o'qiganmisizlar, publitsistik kitoblari bor Halimpamni. Yuragimning og'riq nuqtalari degan. Bu publitsistika, ya'ni jurnalistik asarlar jamlanganda, shunda Halimpa aytadiki, men deydilar, bolaligimdan otamni ot ustida ko'rdim deydilar. Mudom ot ustida deydilar. Va chavandozlarga xos deydilar, telpaklari bo'lardi deydilar, eslarlarda u paytlarda otlar deydilar, ko'pkarlarda tusha, ko'pkarlarda bo'lardi deydilar Halimpa aytsa. Men o'shanday otlarni ko'rdim. Bugungi otlar xorg'in deydilar-da. Yana bir mavzu bor, Halima Xudoyberdiyeva she'riyatida bu vatan mavzusi. Bilasizlar-a? Halima Xudoyberdiyeva she'rlari nima bilan ajralib turadi? Bosh g'oyasi nima? Xalqni sevish, o'zini xalqini va o'zimizni, yurtimizni ulug'lash. O'qigansizlar-a Halima Xudoyberdiyeva she'rlarini? Kim she'rlardan yodlagan? Kim biladi? Bu vatan mavzusidagi. Qani ayting-chi? Vatan jim turadi, ammo u haqda dog'dan tushib kelgan tosh so'z aytadi. Bir sadolar kelar jim-jim kurtakdan, osmondan kelgan quyosh so'z aytadi. Vatan jim turadi, bayrog'i yonib, boshdagi tug'a aytadi so'zni, moziylardan kelib, chirchir aylanib, momomning urchig'i aytadi so'zni. Vatan jim turadi, sabolarining naylarga qo'shilib bo'zlari ko'pdir. Saraton, dashtdagi bobolarimning pastak chaylalarining so'zlari ko'pdir. Aytadilarki, qancha shoning bo'lsa, vatanni ko'tar. Qancha qoning bo'lsa, vatan uchun to'k deydilar. Qarang, qanaqa go'zal satrlar. Yana bir she'rlarda aytadilarki, yelkam xalqim yelkasiga tegib turmog'i uchun mendan qay ish lozim bo'lsa, hammasiga tayyorman dedi. Shu xalq deydilar, ya'ni sizda aytyapti, men aytyapti, onalarimizda aytyapti. Men xalqim nima buyursa, men shuni qilishga tayyorman. Yana bir nimalarda aytadilarki, bo'ya aytdim sizlarga, nayinki ko'tarsa xalq, ko'ksingdan itarsa xalq. Ya'ni seni balandga ko'tarsa yo xalqing va qachondir kelib ko'ksingdan itarsa yo'q, sen kerak emassan deb seni inkor qilsa ham, baribir xalqim deyaver xalqingni deydi. Xuddi ba'zan otalarimiz urushsa ham otamizni ulug'laymiz, onamiz urushgan taqdirda ham, bizga tanbih bergan taqdirda ham biz nima qilamiz? Onalarimizni baribir yaxshi ko'ramiz. Vatan ham shunga o'xshagan narsa deganlar Halimpa. Bu vatanga muhabbat tabiiy bo'ladi, yurakda bo'ladi. Halima Xudoyberdiyeva she'rlaridagi eng katta nima? Bu vatanparvarlik. Bosh ustuvor g'oya. Qaranglar, eshitinglar. Boshpanamma, boshpanohim, quyosh mohim manimsan. Tilim kuyib aytar ohim, qaytar ohim manimsan. Namoz shom gul, xon gullarim o'padi o'ngirimni. O'ngir bilasiz? O'padi o'ngirimni, yalpizlaring, singillarim, sotmaydi bir sirimni. Tunsam oftobing isitib, tinsam suving jildirar. Qo'nimi yo'q qushchalaring ayvonimda childirar. Shu qushchalar orasinda men besh go'dak o'stirdim. Har birida vatan otliq, ozod yurak o'stirdim. Bir kun kelib agar qaytim, olsam qaro yerga yo'l, tug'ilganda boshimda eding, ularda ham boshda bo'l. Vatan, vatan, shunda onaliging nogoh o'zing tuygaysan, besh bolamning ko'z yoshini o'zing artib qo'ygaysan, dedi. Qarang, vatanga aytilgan she'ri. Vatanim, dedi, men tug'ilganimda ham boshimda turuvding sen, o'layotganimda ham, meni olib borishayotganda ham boshimda tursin, dedi. Bu vatanni uzoq yashashini, dunyo turguncha yashashini istaydigan shoirlarning she'ri. Agar Halima Xudoyberdiyeva aytyaptiki, men deydi, 5 ta farzand o'stirgan bo'lsam, deyapti. 5 ta farzandi bordi Halimpamni. Ana shu 5 ta farzandimni har birida vatan degan yurakda, vatan degan so'z bor dedilar. Vatan otliq ozod yurak o'stirdim dedilar. Qarang qanday chiroyli. Sizlarning ham yuraklaringda mana shu she'rlar, Halima Xudoyberdiyeva kabi shoirlarning she'rlari o'sha vatanga bo'lgan muhabbatni nima qiladi? Tarbiyalaydi, uyg'otadi. Va bitta narsa hamisha eslaringda turishini istardim. Halima Xudoyberdiyeva vatanini yaxshi ko'rib, xalqini yaxshi ko'rib, yomonlik ko'rmadi xalqda. Mana o'sha 2017-yilda hammadan ko'p xursand bo'lib kim yozdi xatlar Halima Xudoyberdiyevaga? Xalqimiz yozdi. Uzoq-uzoq qishloqlardan Halimpa,
sizni yuzaga chiqqaningizga, sizni yorug'likka chiqqaningizga biz xursand bo'ldik. Biz uyimizda sizga berilgan Elyurt hurmati ordenini biz uyimizda to'y qilib nishonladik deb xatlar yozdi. Mehribonning yonida edim. O'zlari bir she'rda aytadilarki, tizzamgacha tuproqqa botib aytar dardim bor dedilar. Shuncha istirobim bor meni yuragimda dedilar-da. Ana shu istiroblar nima qiladi shoirni? Shoir qiladi, kuchli qiladi. Lekin shu bilan birga shu istiroblar, shu azoblar shoirni umrini ham, sog'ligini ham nima qilar ekan? Tugatar ekan. Halim opam juda ham hayotbaxsh ayol edilar. Hali biz o'lmaymiz, hali ko'p yashaymiz degan gapni aytishni yaxshi ko'rardilar. Lekin bu betobchiliklar, bu nimalar Halim opamni olib ketdi. 71 yoshlarda olamdan o'tdilar. Shunda bir she'r yozgandim Halim opam o'tganlarida. Onam ketdi. Onamdek ustozim ketdi. Muhtashamim, hammadan mumtozim ketdi. Ko'kka qarab hayqirdim, ovozim ketdi. Halima jahonni qaytadan topaman. Tugatilar, to'rtlik edi va bir narsa Halima Xudoyberdiyeva kabi ayollarni, shoirlarni dunyo har kuni ko'ravermaydi. Unday ayollar har yili tug'ilavermaydi. Halima Xudoyberdiyeva juda katta shoir edi, juda go'zal hayotda yashab o'tdilar va o'zlaridan siz bilan bizga juda katta adabiy meros qoldirdilar. Halima Xudoyberdiyeva siz xuddi onangizni yaxshi ko'rib o'qishga, onangizni tinglaysiz-ku hammalaringiz, to'g'rimi? Onangizni gapini chin dildan tinglaysizlarmi hammalaring? Halima Xudoyberdiyeva she'rlarini ham chin dildan o'qinglar. Juda katta ma'rifat yotibdi unda, juda katta tuyg'ularni tarbiyasi yotibdi unda. O'shanda sizlar mana bu globalizatsiya davrini ta'sirlariga tushib qolmaysizlar. Kimga, qaysilaringa yoqadi tarbiyasi yaxshi bo'lmagan tengdoshlaring? Yoqadimi sizlarga? Yoqmaydi. Odam qachon tarbiyasi yaxshi bo'ladi? Adabiyot degan so'zning ma'nosi bilasizlar-a? Odob, axloq, ma'lum ma'noda. Lekin faqatgina u vazifani bajarmaydi adabiyot. Adabiyot juda ko'p vazifalarni bajaradi. Halima Xudoyberdiyeva nafaqat O'zbekistonda katta shoir hisoblanadi. Qayerda? Butun Markaziy Osiyoda. Turkiy xalqlar bugungi 21 asr ijodkorlarini orasida Halima Xudoyberdiyeva juda balandda turadi. Biz hozir shu 3tagina she'rini o'qiyapsizlar. Men o'ylayman, bu adabiyot darsligidan tashqari Halim opamning yana o'sha 17-ta kitobi bor dedim-ku. O'sha kitoblarni ham topasizlar, xudo xolasa deb o'ylayman. Halima Xudoyberdiyeva menga yaqin she'rlar yozdi. 400 dan ortiq turkliklar yozdi. 17-ta kitob chiqardi. 2ta rus tilida va 17-tasi o'zbek tilida 19 ta kitob chiqargan bo'ladilar o'shanda edi va Halima Xudoyberdiyevani, demak, muqaddas ayol, onaginam, men seni topgandim. Undan tashqari alvido ding, alvidolar ayting so'nggi bora, Umida Mirhamidova degan qo'shiqchimiz aytgan. Yana bir men onamga razm solsam egik daraxtga o'xshaydi degan bir nimasi bor, boshlanadigan she'ri bor. Uni Gulbahor Erqulova qo'shiq qilgan. Kuning kulsin degan juda ham zo'r ana shu mustaqillikka, biz vatanimizga, xalqimizga atalgan she'rini nima Sheral Jurayev o'sha paytlarda katta bayram tadbirlarida aytgan. Halima Xudoyberdiyeva juda katta shoir, katta ijodkor, lekin bitta narsa eslaringda bo'lsin. Har qanday Hazrat Navoiy bo'lamizmi, Mashrab bo'lamizmi, Nodira begim bo'lamizmi, kim bo'lishimizdan qat'iy nazar, xalq o'qimasa nima bo'ladi shoir? Unutiladi, unutiladi. Xalq, xalq bilan tirik hamma narsa. Xalq kim? Siz. Men harakat qildim, o'qituvchi emasman dars o'tishga, lekin ozginagina bu sizlarga yoqqan bo'lsa, shu ma'qul kelgan bo'lsa, men juda ham xursand bo'laman. Katta rahmat sizlarga. Endi xayrlashamiz. Xayr. Salomat. Hozir o'quvchi yoshlar bilan baribir ham o'zimni ruhim yayradi, chunki yoshlar juda toza, hayotni, umuman adabiyotni kuchini, qudratini ular sizning gaplaringizni hayrat bilan tinglashi odamga baribir ruh beradi. Men o'ylayman, endi nechog'lik ma'qul bo'ldi, baribir ular mutaxassislarim kuzatib turgan bo'lsa, ular nima qilishadi? Asl o'qituvchilar. Lekin bitta narsani angladim. Biz mana shunday targ'ibotchilik ishlarini, o'qituvchilik vazifalarini baribir qilib turishimiz kerak ekan ijodkorlar.
auditoriyalarga borishimiz kerak, yoshlar bilan yuzma-yuz uchrashishimiz kerak, ularga adabiyot kuchini, so'zni kuchini, qudratini asrash kerakligini adabiyotni va yoshlarimizni ruhiyatiga so'zga bo'lgan muhabbat singdirish uchun ham ijodkorlarga bo'lgan, o'zini xalqini shoiriga bo'lgan munosabatni yangi bir bosqichga ko'tarish uchun ham albatta buni harakatlar qilishimiz kerak ekan. Xulosam, albatta biz auditoriyalarda, ijodkorlar katta-katta auditoriyalarda yoshlar bilan mana shunday saboq berish, ulardan fikr olish, o'zing uchun dars olish, ularga dars berish bir an'anasini, qadriyatini davom ettirishimiz kerak ekan. Xulosam shu. Bugun biz adabiyot darsida Halima Xudoyberdiyeva, ya'ni O'zbekiston xalq shoiri Halima Xudoyberdiyevaning hayoti va ijodi bilan tanishdik. Bizga ularning shogirdlari Guljamol Asqarova kelib, dars o'tib berdilar, chiroyli qilib darslarni o'tib berdilar. Ular ko'pchilik she'rlarning yaralish tarixi, ularda nima mazmun bo'yotgani hammasini aytib berdilar. Men o'ylaymanki, bu bo'lgan darsdan keyin ko'pchilik bolalar adabiyotga qiziqish uyg'onadi va o'sha Halima Xudoyberdiyevaning kitoblarini olib o'qishadi.